siz bu holatni qanday baholaysiz? Men olib bolamni tushirdilar, bir kun qamab qo'yib. Eri bilan janjallashgan kelin militsiya xodimiga murojaat qiladi. Nimaga chiqarmoqchimisiz? Bizga faqat birinchi qarashdan oldin ogohlantiring. Ming afsuski, militsiya xodimi kelinni olib, do'pposlaydi va podvalga tashlaydi. Kelinchakning jinsiy a'zosidan chiqqan qon bularni tahrikaga soladi va kasalxonaga yetkazilgan kelinchakni homilasi tushib ketganligi haqida xabar berishadi. Aziz yurtdoshlar, bu videoni eshitsangiz albatta shok bo'lishingiz aniq. Chunki uchastkavoy xodimi qilar ishni qilib qo'ygan, javobgarlikda esa kelinni eriga yilib qo'ygan. Hozir videoda isbotlar ham mavjud. Ko'kargan joyidan to kelinchak bo'lgan voqeagacha sizlarga yetkazib beradi. Hozir ushbu videoni kelinni o'zi tomosha qilyapti va oila a'zolari. Undan tashqari uchastkavoy nozirlar ham tomosha qilyapti. Aziz yurtdoshlar, kimga nima deb maslahat berishni juda yaxshi bilasizlar. Sizlar uchun kommentariya qismini ochib qoldirdik. Iltimos, ikki og'iz fikringizni ayamasdan yozing. Chunki sizni fikringiz muhim ahamiyatga ega. Va qonun hammaga bir deydiganlar, iltimos like bosib ovoz bering. Siz bosgan like sonini ko'rib, tepadagilar ham tushunib yetadi. Demak, insonlarga nimadir bu yerda yoqmaganligi haqida. Qonun haqiqatan hammamizga bir. Like'ni bosing, comment yozing. Videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev. Siz ayni onda Maksimativ kanalidasiz. Iltimos, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Bizga yetib kelgan video murojaat Sirdaryoda bo'lib o'tgan dahshatli voqea. Kelinchakni kaltaklagan militsiya ayiblovni kelinni eriga ilgan. Hozir hammasini o'zingiz ko'rib bilib olasizlar. Albatta yaqqa ushlaysizlar. Marhamat, video tomosha qiling, ikki og'iz fikr esingizdan chiqmasin. Men Fayziyeva Nargiza, Sirdaryo viloyati, Do'stlik mahallasi, Temiryo'l ko'chasi, 32-dom, 5-xonadonda yashayman. Ikki nafar farzandim bor. 2022-yil 29-iyul kuni o'zaro xo'jayinim bilan urushib qolib, keyin 102-ga telefon qilganman. 102 xodimlari kelgan, bo'lgan voqeani aytib berganman. Davlatov Umid, fohishasan, senaqalarni yo'q qilish kerak deb yuzimga mana shu yerda ikki shapaloq urgan. Keyin men aytganman, og'zingga qarab gapir. Men ikkita farzandning onasiman. Sen nima deyapsan? Bu gaplaring uchun javob berasiz. Unaqa deb aytmang desam, ichimga bir mush urgan, mana shu yerda yotib qolganman. Qo'limdan ushlab sudrab, mana shu daraxtlarning orasidan sudrab olib o'tib, mana yerga olib kelib, qo'llarimdan qattiq tortib, "Bor, yugur" deb sherigiga qo'l kishanni olib kel degan. Keyin ustimga chiqib olib, o'tirib, ustimda qo'limni qayirib, damimni qaytarib, kiyimim bilan. Shu yerda yonimda qizim ham bor, 4 yoshli. Xo'jayinim bor edi, xo'jayinim ajrataman deb kelgan payti xosi bundan ham yomon ahvolga solaman deb xo'jayinimga gapirgani keyin aytdim, eng bo'lsa qizimni olib keting dedim. 4 yoshli qizimni olib xo'jayinim qo'shni uyga tashab keldi. Ustimga o'tirib, qo'limga kishan solib, nafas yo'llarimni qaytarib, ustimdagi ko'ylagim bilan. Keyin ikki qo'limdan ushlab, qo'limni bor kuchi bilan sudrab, yurib yaqqa fohisha deb har xil og'ziga kelgan onamni so'kdi, har xil so'zlar bilan haqorat qilib, mana shunday sudrab meni mashinasini yoniga olib borgandan keyin men aytdim, sen hali javob berasiz bu qilgan ishlaringiz uchun. Umid uchastkoviga keyin shunday dubunkani oldidagina orqa tomonidan shunday olib oyog'imga shunday ikki martalab urdi. Qo'limdan ushlab, fohisha, qo'lingdan hech narsa kelmaydi seni deb mashinasiga soldi. Keyin shun bilan adelga olib ketdi. Mashinasini ichida ham rosa haqorat qildi. Onamni so'kdi, o'zimni so'kdi. Qo'limdan hech narsa kelmasligini aytdi. Tanishlarini ko'pligini aytdi menga. Hech narsa qila olmasligimni aytdi. Keyin adelga olib borib, bir kun meni qamab qo'yib, adelda ham yotganimda kelib, ustimdan kuldi meni. Javob berasiz, siz haqingiz yo'q meni urishga, bunday qamab qo'yishga haqingiz yo'q. Homilador ahvolimda deganimda, qo'lingdan hech narsa kelmaydi seni. Qayerga borsang, shu yerga bor deb meni bir kun qamab qo'ydi. Ertalab qo'l kishanimni yechdi. Kechqurun yechmadi ham kishanimni. Shun bilan ertasi kuni Do'stlik mahallasini Azamat ismli uchastkoviga keldidagina meni olib chiqdi. Meni olib chiqib, ustidan ariza yozib beraman desam, yozmang, meni ahvolim, kiyimlarim qon bo'lib yotdi. Qanday ketaman uyga desam,
Shuni ketasiz deb meni olib chiqdi. Shu adelni ichidan kiyimlarim qon holatda chiqdimdagina balinsaga bordim. Balinsada yotdim. Hech kim ariza olmadi, boshqa qilmadi. Ariza olgan ham shu Azamat ismli uchastkaga kelib, faqat meni mazam yo'q, o'zi boshim aylanib, bolam tushib yotgan paytim Azamat uchastkaga kelib, xo'jayiningiz urdi, qorningizga tepgan, qo'llaringizni ushlagan, sizni xo'jayiningiz urgan deb menga shunaqa deb yozdirib olmoqchi bo'ldi. Tan jarohati yetkazildi. Tanamni turli xil a'zolariga tan jarohati yetkazildi. Lekin men u narsalarni yozmadim, yozib bermadim. O'sha paytda o'zi yozib, men bo'lgan voqeani aytib bersam ham, o'zi qo'l qo'yib, delani ichiga tikib qo'ygan Azamat Ichiskoy. Nima uchun tibbiy ekspertiza xulosasini noto'g'ri berganlarni yoniga hozir boramiz. Bularni menda zapislari bor, men nima deb aytganligim to'g'risida. Lekin ular men aytgan gapimni yozmasdan, o'zlari o'sha uchastkaga bo'lishib, meni fikrimcha uchastkaga bo'lishib, faqat xo'jayinimni kiritganligi uchun hozir tibbiy ekspertiza beradiganlarni oldiga boramiz. Nima murojaat bo'lgan? Ekspertiza xulosasi noto'g'ri bo'lganligi uchun. Ekspertiza o'tkazish vaqtida qo'zg'atuvchi idoralardan, ya'ni ayol jinsidagi shaxsiy ekspertiza ko'rigidan o'tkazish vaqtida erkak jinsidagi huquqni qo'zg'atuvchi idoralar ishtirok etishi mumkinmi? Siz kim bo'lasiz? Blogermisiz? Hozir men sizni tekshirganlaringiz ham bor. Bunni meni boshdan oyoq tekshirganlaringiz bor. Qayd jabrlanuvchi so'zidan qayd qilingan holatlar ekspertiza xulosasida aks etmagan. Ya'ni bu yerda o'sha profilaktika inspektori urib, qomlanib tushirdi degan holatlarni sud med ekspert tomonidan qayd qilinmagan ekspertiza xulosasida. O'sha jarayon o'tkazish jarayonida profilaktika inspektori ishtirok etgan. Ushbu holatga qanday izoh bera olasiz? Men sizlarga ekspertiza xulosasi to'g'risida izoh bera olmayman. Lekin umumiy tarzda aytish mumkin. Ekspertiza ko'rigi vaqtida. Chunki buni o'zini profilaktika inspektorining ishtirok etish haqqi bormi? Ayol jinsidagi. Bu shaxs o'tkazish haqida. Bu protsessual hodisalar, protsessual belgilar, qonunlar. Bu yerda ekspertizada tartib qo'yilsa kimlar ishtirok etish haqqi bor? Yoki bo'lmasa qanday o'tkaziladi? Bu o'zini tartib qoidalari bor. Ikkinchidan bizlar protsessual kodeksiga ko'ra jinsidagi shaxsni o'tkazish vaqtida shifokordan tashqari boshqa shaxslar ishtirok etishi mumkin emas deb ko'rsatilganda. Lekin ayol jinsidagi shaxs ekspertiza ko'rigidan o'tkazish vaqtida profilaktika inspektorining o'zi ishtirok etib, u yerda o'zini fikrlarini bildiryapti. Bu holatga qanday izoh berasiz? Mana hozir videoni ko'rsatib. Chunki men yurist emasman. Men bunaqalarga sizga javob berishga vakolatim yo'q. Bu hali yuridik holatlar. Xo'p, jabrlanuvchi tomonidan mani profilaktika inspektori Umid urdi deb ko'rsatib o'tyapti-da. Bu yerda bo'lsa. Kim urgan uni? Uni hamma o'lchovlari chiqadi-ku, qo'lizlar. Kim urgan uni? Tuhmat qilmayman. Siz o'rningizga borgan Umid degan chaqir. Oyog'ingizga urgan o'sha? Dubinkani sidirdi. Dubinkani? Qayerda? Dubinkani oyog'imi? Dubinkasi. Umid ismli profilaktika inspektori mani urib tan jarohat yetkazdi, natijada qomlam tushib qoldi deb qayd etib o'tyapti. Lekin ekspertiza xulosasida u holat bayon qilinmagan. Mana ekspertiza xulosasini sizga aytib ko'rsatishimiz mumkin. Ushbu holatga qanday izoh berasiz? Faqat yozish kerak-ku hammasini, to'g'rimi? Jabrlanuvchining so'zidan chiqqan narsalarni so'zidan degan joyi bor-da ekspertiza xulosasida. O'sha so'zidan degan joyiga qayd qilinmagan. Lekin videoda mana bor. Men aytganman. Yana o'sha ekspertiza o'tkazish jarayonini jabrlanuvchining o'zi uyali aloqa telefon apparatiga
boshdan oxirigacha video tasvirga yozib olgan. O'lchaganlaringiz ham bor, hamma mana shu oyoqlarimni o'sha uchun ko'rgan, hamma narsasi bor, sizga ham aytgan. Hatto hammasi bor, yozilganman. Yo'q, aytib yozmayman. Faqat xo'jayinni ko'ziga urgan, yuziga urgan bo'ldi. Boshqa narsa, faqat o'sha narsa yozilib kelyapti. Ko'ziga urgan, yuziga urgan o'shaning uchun homila tushgan. Bu yerda men aytganman, bir kun menga doktor chaqirib yordam ko'rsatmadi, bansaga yotqizmadi. O'sha paytda yotqizganda meni farzandim saqlanib qolardi. Bir kun qamoqxonada yotdim. Meni dubunka bilan urgan deganman. Xo'p, yozaman, yozaman deb yozilmang. Hozir to'xtang, men aktni ko'ray. Ana ekspertiza xulosasi bormi? Qizingizdan bor edi. Ana ekspertiza xulosasi ham bor. Men qizingizga ham aytganman. Qizingiz yozdi ularga. Ana shu ayol yozdi. Top keling, akt top keling. Bu mana shu ayolga men aytganman. Qizingiz ham yozdi dedi. Agar qizingiz uchun kishi. Bu ham bor edi lekin. Mana ichida ham bor ekan men. Hozir o'rtada men shunday qiynalayapman, haqiqat topolmayapman. Sizlarni o'shani kirgizib qo'ygan faqat erimga chiqarib beray, faqat erimga. Nima desa faqat eringa mana ekspertiza xulosasiga aytgan, sen ekspertizaga aytmagansan. Ey, mana men aytganman desam yo'q. Nega? Qog'oz chiqarib bermaysan? Yo'q, yo'q. Hozir davolanyapsiz. Mana sizni qog'ozingiz mana kasallik tarixingiz. Hozir men uchastkaga ham urganda tanish bo'lish qilib yo'q tashlasa chiqmagan. Hozir uchastkaga ham mana buni urgan. Boyaga olib ketgan odam. Dubunkalar bilan urganda o'shanga aytibman, menga bitta qog'oz bering deyapman. Biz qog'ozni shu tayinlagan nimaga yozib beramizki, u o'zlari u kim urgan. Masalan, tushunmaydimi sizdan aytib olib qog'oz o'chirolmaydimi? Yo'q, yo'q. Hozir akt top kelsin. Aktmi xulosa? Bizda xulosa o'sha kim tayinlagan bo'lsa shu shaxsga beriladi. Yo'q, xulosani kimga berilishi haqida emas. Xulosani bitta nusxasida qoladi. Bitta nusxasi o'sha tayinlagan organga beriladi. Lekin ekspertiza o'tkazish vaqtida jabrlanuvchi tomonidan so'zlanadigan joyi bor-da. O'shanda ekspert jabrlanuvchi so'zidan yozib oladi-da, keyin yuza qo'yiladi jabrlanuvchi so'zi. To'g'rimi? Jabrlanuvchi o'zimga mana joyimga tumshi o'rtog'im urdi, oyog'imga dubinka bilan faqatgina inspektor urib turdi deyapti, qonimga tepdi deyapti. Qon qo'limga kishan solib bir sutka o'tib o'tirdi, qonimga quloq ravishda deyapti. O'sha vaqtincha saqlash hibsxonasida qo'limga narshuni yechmasdan o'sha o'tirdi deyapti. Lekin ushbu holatda ekspert o'sha so'zdan degan joyiga kiritib o'tmayapti ekspertiza xulosasida. Ushbu holatga izoh bering. Ekspertiza xulosalarini biz tanib chiqdik. Kechiring. Hamma holati bor. Hamma. Boshdan oxirigacha. Mayda, maydasidan to katta oyog'imda razmerlarini aytgansiz boyaga. Dubunka tekkan joylari. Nechi santimetr, nima, u hamma. Men sizga aytganman, uchastkaga qarang, menga bitta qog'oz bering. Shular aktda bor-ku, yozilgan-ku. Yozilmagan. Yozilmagan faqat. Boshqa inspektor urganlik holatini yozilmagan so'zlarga. Tergovchi menga nima deyapti? Mana, ekspertiza xulosasi ham sizni ko'rsatgani yo'q, deyapti. Uni aytganligingizni deyapti. Uchastkovoyni umidni aytganingizni ekspertiza xulosasi ham ko'rsatmagan deydi. Faqat xo'jayiningiz o'rtayapti. Mana menda bor-ku isbotlarim. Nega men oldim o'sha odamdan iltimos so'radim? Sizni bilmagan ekanmiz. Sizni so'zini bilmagan ekanmiz. Mana zaxtlarim yozilgan. Nega bu dialogga mana shu termaga bilmayman. Uni aytdingiz, men yozdim. Mana hamma narsani shu aytganman, hammasini sizga aytdim, to'g'rimi? Bir kun qamab qo'ydi, to'g'rimi? O'sha gaplarni aytganman sizga, to'g'rimi? Mana, siz aytdingiz, lekin u narsaga biz mana qarang, hammasini men sizga aytib ko'rsatganman. Mana, qarang. Keyin bir ikki kez telefon qilgan, shunda uchastka nazirini o'rniga Umid ismli inspektor kelgan, shunda ularga erim yuzimga qaychi tiqib oldi, tepib urib tashladi degan, shundaymi? Shundan keyin Umid ichkari kirib, Shuhrataga gaplashib olaylik degan, keyin Umid uni jalab deb qo'lini qayirib, qo'lini bog'lagan. Ularni turmush o'rtog'i Shuhrat kelib ajratmoqchi bo'lganda, Umid uni mashinasiga solib, ichki ishlar uyiga olib borib qarab qo'yishgan. Qarang. O'sha yerda ichki ishlar xodimlari shomil urdi degandan keyin uni chiqarib yuborishgan. Chaqirsinlar. Urganlik holatini men aytganman. Nega yozmagan o'shani? Mana men yozgan, aytganman.
Uchastkovoy meni duvinkada urgan. Bir kun oborib qamab qo'ygan deganman. Aka, tushunyapsizmi? Nega bu yerga kirdirtib o'tmagan? Mana menda bor-ku o'sha narsalar. Uchastkovoy. Uchastkovoy meni urmasa kerak endi. Siz nima deyapsiz? Yo'q, urdi bu yer. Mana duvinkada turgan. Bu yerda. Kim urgan uni? Uni hamma o'lchovlari chiqardi-ku, qo'l izlari. Kim urgan uni? Tuhmat qila olmayman. Siz o'rningizga borgan, umid degan uchastkovoy. Oyog'ingizni ko'rdim o'sha. Duvinkada istir. Dubingan? Ha. Qayda? Qo'y meni urdi, qamab qo'ydi deganman. Mendan qon ketdi deganman. Vaqtida yordam bermadi. Opa, yozing dedim. Sizga ham aytdim, iltimos dedim. Qog'ozimiz dedim, ertaga o'zgarib ketmasin. Uchastkovoy urgan dedim, siz aytdingiz menga. Nima deb aytdingiz, qarang? Hech qanaqa o'zgarmaydi, o'zingni sog'ligingni o'yla. 3 haftalik deb aytdi kelgan. Ha, bu tomondan nima shikoyatlaring bo'lsa, mana davolatchi boshlarga aytasizlar. Qog'ozim, iltimos, mana o'chirib tashlamasin, xo'p bo'ladi. Ahvolga qarab, o'zingni sog'ligingga qarab, qog'ozing chiqib ketmaydi. Mana ko'p qolsamiz ko'rib turibdi qon tarashlaringiz. Erta tuzaladi, ular shunday, shunaqa mashinlik qutulib ketadi ertaga. Sog'liga qaragin. Qachon 3 haftalik deyishdi. 3 kun oldi. Qachon chiqqansiz mana aka? Sog'lingni o'ylama, yerdan tozalib chiqasan. Mana men yozdim, bo'ldi dedingiz. Bu ayolni chaqiring, men aytganmanki, nega yozmagan? Keling mana hozir. Mana zapisi ham bor. Nega yozmagansiz? Qarang, hatto siz vrachga ham aldayapsiz hozir. Yozdim. O'tiring, o'tiring, men sizga isbotim bilan keltiraman mana. Mana men sizga nima deyapman, siz nima deb yozdingiz? A, men aytganim bilan mana videolaringiz turibdi-ku, bular bilan. Lekin bu bilan nimaga yozmadingiz? Nimaga yozmadingiz? Qog'ozda nega aytmadingiz? O'zi sizning qizingiz bo'lishi mumkin-ku meni o'rnimda. O'zingiz bo'lsin. Menga yozmang endi. Nega meni aytganlaringizga qarshi chiqdingiz? Nega e'tiborni olmadingiz? Bu shaxsiy inspektorni himoya qilish maqsadida. Nega meni Buni bilan himoya bo'lmaydi. Bizni yozganimiz bilan biroq hamma biroq nisa qilmaydi. Bilmayman. Qarang, men aytganmanda, qarang, sizga ham aytdim, tushuntirib, meni uchastkaga o'rgan. Qarang, aka, qog'ozim yo'q bo'lib ketmasin, ichi o'zgarib ketmasin dedim. Siz aytdingiz, yotib davolan qizim, chiqasan, men senga haqqa chiqarib beraman dedingiz. Hamma joying turibdi-ku dedingiz. Bunga men boshidan oxirigacha aytdim bu opchaga, iltimos yozing dedim. Qarang, hozir yozmagan. Endi haqqat bormi? Qachondan 7 oy bo'ldi. 7 oydan beri uxlaganim yo'qman, yugurib yuribman. Haqqat chiqaramayman bir og'iz so'zingiz uchun. Tushunyapsizmi? Bir og'iz qoldirib ketganligingiz uchun haqqat chiqaramayman. Bu bizni asosiy vazifamiz sizni jarohatlaringizni aniqlash. Hozir siz aytgan pretenziyalar bor-ku, nimalar, masalan, talik bu bizga taalluqli narsa emas u. Masalan, bizga jarohatingiz, mana qarang, yana ikki o'ra hamma jarohat yozganmiz. Tergovchi nima dedi menga, bilasizmi? Sizni dedi, o'sha ekspertiza dedi. Siz aytasiz bu yerda. Ekspertiza dedi. Men ochilib ishlaganman. Ekspertiza dedi, anaqasini qilib bermadi dedi. Yozmagan o'sha ayol. Jarohatingiz hammasi yozilmagan. Yozilmagan, nimaga tubunka bilan meni oyog'imga tekkanini yozmagan. Nega men qamoqxonada yotganimni yozmagan? U jarohatlarni doktorga tushunmadi. Nega siz aytmadingiz? Doktor emas, sizga aytdim-ku men, opajon dedim. Mana qarang, qancha zapislaringiz bor. O'shani o'lchadik-mi jarohatlaringiz? Siz menga nima dedingiz yana, qarang? Siz nima dedingiz menga? Qaysi jism ta'sir yetkazilganligini yozishga majbursizlar-ku. Ko'karganmi, boshqa? Nima natijasi yetkazilganligini nima uchun yozilmagansizlar? Dubingan yetkazildi deyapti. Nima uchun qayd qilinmayapti? Men uni nimada? Savolga javob beringlar. Men qachon startni o'tirdim? Dubingan gapirgan.
Siz ham borsiz men yerda mana. To'g'ri savol berdi. Savolga javob bering. Hozir. Men bu narsani mana bekada yuritdim deydi. Men sizdan turib eshitib turib. Men yozganman. Qarang. Shuncha gapni eshitib turibdi, lekin yozmagan opcha qarang. Biz jarohatingizni o'lchaymiz deyapman. Uni siz iyi bo'l xodimlarga tergovchilarga aytasiz. Qo'limni baylab. O'sha kelganda u yerga tushirdi-ku, a? Bar deb berdi. Keyin nima bir bo'laklar tushdim undan keyin. Bo'laklar? Majlisxonaga chiqdim-ku men. Qon ketdi. Alekin de tuxumday narsa tushgan yo'q-ku? Yo'q. Qon ketdi. Agar nima qilsa, bugun kechqurun yana uzatib qo'yadi. Uzatib ko'ring-chi, tochni bormi, yo'qmi? Kelganda bor edi lekin. 100%. Qon ketdi mendan qancha? Siz ham ko'rdingizki, qanday qon ketganini olib keldim. Men ko'rganim yo'q, sizdan qon ketgan. Olib keldingiz meni. Olib kelmasim kerak. Olib keldingiz, tishimni orqasini ko'rdingizki, men sizga bir narsa demayapman. Uyim sotib bizim haqiqat chiqarmay aytib qo'y. Yo'q deb aytsam qo'ymayman baribir. Yo, gaplashmoqchi bo'lyapti-da bular. Hech kim hech narsa aytmaysiz, oldin. Uyimni sotib bo'lsam haqiqat chiqaraman, aytib qo'y. Asabiylashish mumkin emas sizga. Ayting davomini tezroq. Bilaq hammasi sotilganda pulga yo'q deb aytsin, yo'q deb aytsin dedi. Og'zimga qaramayman, pulga sotilgansiz. Nimaga yo'q deb aytyapsiz? Nimaga yo'q deb aytiryapsiz? Nima yo'q deb aytasiz? Men xonadorman. Tushundingizmi? Xonadorman. Nima deyapsiz? Men urib bolamni tushirdilaring, bir kun qamab qo'yib. Javob beradi kim qamab? Javob bersin menga. Haqingiz yo'q, forma kishlar nima bo'lganmi hammaga? Uyimni sotaman, kvartira tursin ham mayli, haqiqat chiqaraman, aytib qo'y. Siz yo'q aytib turing, yozib olsin, eksperiment. Hech qachon qo'ymayman. Qo'ymang. Hech qachon qo'ymayman, men bilan aytishmaysiz. Haqingiz yo'q. Qo'ymasligingiz tarafdorimiz. Endi qo'ymayman. Bo'ldi, o'zingizni bosing, kompensatsiyadasiz. Keyin nima bo'ldi, ayting. Qo'limni bayladi keyin. O'sha qo'limni anaqasi bor ekan, kishanimi nimasi bor, o'shanga bayladi-da meni urib. O'sha umid degan. Keyin Shuhrat akam ajratmay aytdim, qara dedim, urayapti meni dedim. Sen erkakmisan dedim, keyin shuna desam uyam, lekin kelib ajratmoqchi bo'ldi. Keyin unga aytdi, seni ham mana shu ahvolga tushiraman dedi. Qo'limni shunday sudrab, jalab deb haqorat qilib meni. Mashinasiga olib borib, dunkada urib shunday mashinasiga soldi-da, aynan olib ketdi meni. Keyin men balisaga boring. Ko'zimdan qon ketyapti, kallalarim qon. Ne, kallalarim qon debman. Kallalarimga tepib tashladi dedim. Nima desam, birinchi balisaga obormoqchi edi, keyin o'sha yerda bitta odam chiqdi-da. O'shalarning boshlig'ini kimdir chiqib, nima bo'ldi singlim dedi. Keyin aytdim, meni mana Shuhrat urdi dedi. Keyin uchastkaga urdi meni dunkada dedi. Yozib beraman men. Qarang, shuncha narsani eshityapti, yozmayapti, daftarga yozmayapti. Tamomlasin. Hamshira bo'lsin, o'qimagansan. Tushundingmi? Sen men baqaraman, savunsa qiz ba'ziligini. Shoshmay turmasin. O'zi sizga og'ir tan jarohatda yozib beryapman. Og'ir tan jarohat farzand yo'qotsin. Yozib beryapman shu og'ir deb. Yozib beryapti, lekin buni kim yetkizdi? A, uni tekshiradi, uchastkaga tekshiradi. Kim o'zi? Sizning gapingizni. Shu savolga javob bering. Nimani ta'sirida, qanday jism ta'sirida yozganingiz uchun yozmagansiz? Qani o'qib ko'rdingiz, yozgan kim? Yozingiz hech qanday yozmadim. Og'ir jarohat. Dubinka. Og'ir jarohat desa qanday jism? Jism boshqa, qon boshqa. Siz kimdan o'qiyapsizlar bunday qilib? Yetkazilish vaqti, mexanizmi, sharoiti bo'ladi. Buni siz o'sha savolga javob bering. Men yig'ilib chiqaganman.
Kim urganligi eringizmi, uchastkoviy boshqami, kim umidmi, boshqami, buni tergovda, tekshiruvda ular hal qiladi. Hal qilganda siz qog'ozingizga qarang. Endi hal qiladi. Agar siz ular qanday hal qilgandan norozi bo'lsangiz, masalan, kimnidir jabr, kimnidir nito nima qilgan bo'lsa, siz o'sharga yuqori instansiyada klassik shuhdan noroziman deydi. Tushundim. Nima sababdan tasib ketdi? Nima sababdan ko'kasib turibdi? Qanday qilib bu? Nima qilmadi? Qayer? Yig'ib turibdi, tramalib turibdi. Shuni siz yashirishingiz kerak, qonun bo'yicha. O, o'shalarni yozib oling. Yozilmagan, aka. Yozilmagan, dubinka yozilmagan. Dubinka yozilmagan, o'chasiz. O, men qo'shimcha qilib berganman dubinkani. Qo'shimcha qilib so'z. Qo'shimcha emas. Asosiy o'shalar qilgan meni. Bir kun qamab qo'ygan, tushunyapsizmi? Bir kun ukol olmay homiladilar, odam barxona qamoqxonada yotsa, ukoli juda qiynanadi, juda azoblanadi ayol bilan qo'shilib bilasiz. Deylarda men qo'shimcha tushuntirish berganman tergovchiga. Tushuntirish. O'shanda dubinka deb yozganman. To'g'ri. Yozilgan joyi yo'q. Yo'q ekan, faqat qo'shilcha. Nima deysiz? Qo'shimchada so'rab berganman. Yaxshi qarang. So'zidan yaxshi qurib to'xtang. Bir savolda. Mana turmush o'rtog'i urdi deb qayd etib o'tasizlar. Siz kim urganini yozmaymiz deyapsizlar. So'zida turmush o'rtog'i urdi deb yozib qo'ygansizlar. Shu nima desa shuni yozganmiz. Lekin to'xtang. Lekin bu so'zida aytganda uchastkovim urdi dubinka bilan xonimga debdi degan joyi bor-da. Nega u turmush o'rtog'i urdi degan joyini yozibsizlar? Uchastkovoy dubinka bilan urdi, xonimga debdi degan joyi. Xonimga mushlab urdi. Yozildi degan joyi yo'q. Kim jurnalistmisiz? Qarang, qaror bilan kelyaptilar. To'xtang. O'sha joyi o'sha joyi nega yozilmagan qaroringizda? Bitta o'sha savol. Yer urdi degan qaror bilan. Siz qo'shilmang. Deb kelgan qaror bilan kelsangiz, qarang. Siz savolga javob bering. Uchastkovoy azamat meni ertalab olib kelyapti. O'sha joyiga men kirgizib o'tayinda hozir aniq qarang. Uchastkovoy ertalab meni adinidan olib kelyapti. Uchastkovoy aytdi. Azamat uchastkovi. Mana uchastkovi turmush o'rtog'i urgan holati qayd qilinyapti. Lekin nima sababdan profilaktika inspektori ham urganiga qayd qilinmayapti? Mana sizga savol. U profilaktika urdimi? Yo'q, xulosa turganda javob beryapmanmi sizga? Yer urganligini yozyapsizlar. Nima uchun uchastkovi urganligini yozmayapsizlar? Bo'ldi, o'sha savol. U kim urganligini tergov hal qiladi. Alimi, valimi, biz jarohatni o'zini ko'ramiz. Yo, tushunda bo'lsa jarohatni o'zini qo'ygan bo'lsalar, nima sababdan eri ham urdi deb turib yozyapsizlar? Bo'ldi. Nega uchastkovi urganini yozmayapsizlar? So'zidan degan narsasini yozyapsizda. Men unaqa demaganman-ku, aka. Aytgan gap yozmayman. Unaqa demaganman-ku, tashlanib ketilgan-ku. Mana deganim zapsdan. Yo'q, deganingizni siz obshiy qilib aytyapsiz. Yo'q. So'ragan paytingiz. Qarang, siz o'zingiz ham menga aytgansiz-da, qanday jarohat senga yetkazilganini biz so'rab yozib olib, keyin sendan olamiz degansiz. Qanaqa jism bilan seni urganligini degansiz, menga mana zapsi bor. Qanaqa jism bilan sen ko'kargan tanang,
o'shani biz bilamiz, shuni qog'ozga tushiramiz degansiz. Aytasizlar. Bizlarga sizlarning jarohatlaringiz. Bo'ldi. Aslan jarohat qanday holatda olganing? Nima bilan urgani? Qayerlarda jarohat bor? Qayerlarga ko'kargan, shilingan? Shu jarohatingga ko'proq. Bu so'ragan holatimiz qanday holat? Men undan oldin mana bu obchaga ismingizni obchang. Nargiza. O'sha obchaga, Nargiza obchaga men tushuntirib berganman. Qanday jism bilan men tayoq yeganim, qanday azoblanganim, qanday qo'llarim baylanganligini, qanday meni sudrab uchastkoy urganligini, qanday shilinmalar foyda bo'lganligini men hammasini aytganman. Ana qaysi bor ekan, kishanimi, nimasi bor? O'shanga baylardida meni urib. O'sha umid degan. Keyin Shuhrat akam ajratmay aytdim, qara dedim, urayapti meni dedim. Sen erkakmisan dedim, keyin shuna desam uyam, lekin kelib ajratmoqchi bo'ldi. Keyin unga aytdi, seni ham ana shahvolga tushiraman dedi. Qo'limni shunday sudrab, janob deb faqorat qilib meni. Mashinasiga olib borib, dunkada urib shuna mashinasiga soldida ayni olib ketdi meni. Keyin men balisaga olib boray. Jism, jismmi o'sha? Dunka. Jism bo'ladimi? O'shani aytganman. Siz o'zingiz og'zingizdan menga quloq soling, shuni aytganman qo'shimchada deyapman-ku, delani ko'ring, bor delada. Mana dela yonimizda. Mana delada faqat xo'jayinni kallasi mana, mana tepada. Tepada ko'ring, qayerda anaqasi yozilgan, doktorning anasi. Yozilmagan, delada yo'q. Yo'q. Qani Diyalada yozilmagan. Faqat xo'jayinni urgan, shuning uchun bola tushgan. Xo'jayinni ko'ziga urgan, shuning uchun bola tushgan. Xo'jayinni betiga urgan, shuning uchun bola tushgan. Bu yerda uchastkoy men duvungaga urgani yo'q. Bir kun menga yordam ko'rsatmay banitsaga qamoqxonada qamab qo'ygani yo'q. Bir sutka uxlamay o'sha yerda qo'lim qayrilib, duvungada tayoq yeb, hamma joyim shilinib, qamoqxonada bir kun yotganman. Mana. Eng oxirida nima deyilgan? Yozing. Nima qaray mana. Bir qo'shimcha so'roqda shularni aytganman. Mana qarang. Asosiy o'sha edi o'zi aslida. Mana qarang, mana mana. O'qib bering, o'qib bering. O'qib bering ha. O'qib bering. Tek savol qo'yibdi mana. Aytinchi fuqaro Fayziyevda aniqlangan jarohatlar nima natijasida yetkazilgan? Javob: urish, tepish, qaychi yoki shu kabi jismlar ta'sirida yetkazilgan bo'lish to'xtatib xulosa qilib. Savol aytingchi, xulosada tibbiy xulosaga asosan Fayziyevda aniqlangan chap son yuqori qismida qishiq ko'ndalang yo'nalishdagi 17-32 katta qontalash xususiyatiga ko'ra rezina tayoq qovushida dubinka natijasida yetkazilgan bo'lishi mumkin. Ha, mumkinmi? Javob: ushbu qontalash shakli va xususiyatiga ko'ra rezina tayoq qovushida dubinka natijasida yetkazilgan bo'lishi mumkin. Yana nima kelyapsiz? Nega ular menga o'qib berdi-ku, mana dedi, ular dedi, hech qanaqa dedi, anaqa qilmagan dedi. Kim nima desa desman, xulosada to'g'ri sizni foydangizga yozib, foydasi emas, aniq hammasi yozilgan. Lekin daftarda yozilmaganda mayli. Ularning noto'g'ri, tergovchi noto'g'ri berilgan anaqasi aniqlandi-da. Ayni qizilgan holatlari qayd qilinmagan-da. U so'zdan ehtimol hammasi yozilmagandir. Sizdan aytgan narsa hammasi ko'rinadi. Bu so'zidan degani bu kishining so'zi. Buni o'sha narsa to'liq qayd qilinishi kerak. U kim urganligini bizga vaqtimiz kirmaydi. Uni alami bo'lishi kerak edi. Doktor yaxshimiz kerak. Sizlar qayd qilmagansizlar shu holat. Endi sizlar qayd qilmagansizlar. Sizlar xatolar yo'q ekan lekin. Siz ularga aytdingizmi shularni? Men aytganman, men ko'rsatganman mana shularni. Lekin qabul qilmayapti. Bu deyapti, ekspertiza xulosasiga qarab chiqaramiz. Faqat xo'jayining yuzinga urdi, yuziga urgan, shuning uchun bola tushgan deb ekspertiza xulosasi dedi, yozib berdi deb menga tergovchi aytdi. Ekspertiza xulosasiga qarang. Ma qarang. O'shani o'qib bering. Men ekspertiza xulosasi. Men sizga uni o'qib bera olmayman. Nega? Iha, o'shanda yozgansiz. O'shanda. Chunki men buni ekspertiza xulosasini faqat tergovga kim tayinlasa o'shanga o'qib. Bizlarning nusxasi bor.
Onun şaşı okuyor oğlum. Oşa, oşa ne yazdık ya? Okuyor oğlum. Xulosasi qayerda yozilgan? Ekspertiza. Mang, birinchi betdan toping. O'shanda faqat xo'jayinim kiritilgan. Uchastkoy yo'q. Hozir sizlar просто hammasini chalkashtirib, deyapsizlar. Qarash emas. O'zi siz. Naqarang, sizni homilas tushganiga beryapmanmi? Uchastkoy. Ya to'xtab turing. Homilas tushgan aytayapmanmi? Og'ir tan jarohat yetgan. Men sizdan anaqam yo'q. Bular Ular ko'zlarga qarab ko'rsatdi. Uni cherga o'tib, hech qanday axloqsiz. Uni cherga olmaydi, ha? Ishlaganmiz, qulamasdi. Bo'ldi, mana shuni. Mana, qizim, maga o'qing siz. Hech o'qimayman buni, hech qanday. Mana, hatto yozgancha o'qimaysiz. Yo, buni cherga o'qitirasiz, tanishtiradi. Men uni nima razbor qilaman. Hech o'qimayman. Bo'ldi, o'qib olaman. Taqman ekspertiza xulosasi, Fazliya Nargiza Kamolboy qizining boshiga yopiq shikasti, miya chayqalishi, burun suyagi sinishi, boshning ensa sohasi ikki tomonlama ko'z qovurg'alari, burun chap quloq suprasi orti, chap chakka, lunj iyak, ikkala yelka bo'g'imi, ikkala yelka, ikkala bilak, tirsak bo'g'imi, bo'yin chap pastki jag', ikkala yonbosh chap ko'krak, ikkala son, ikkala tizza, ikkala boldir, ikkala oshiq boldir bo'g'imi sohalari, yumshoq to'qimalar, latishi, shilinmalari, qon talashlari kabi jarohatlar oqibatida 4-5 haftalik homiladorlikning uzilishi, o'rta erta tug'ruqning vujudga kelishi bilan homiladorlik kechikishi to'xtashi kabi asoratlari qattiq o'tmas jism ta'siridan, ya'ni qarorda, tibbiy hujjatlarda va shahodatlovchi o'zi ko'rsatma bergan holatda urush, tepish, qaychi o'zi ko'rsatib bergan holatda deyapti. O'zi ko'rsatib bergan holatda profilaktika inspektori ko'rsatib o'tgan. Qaychi yoki shu kabi jismga ta'sirda 29 iyun 2022 yilda yetkazilgan bo'lishi mumkin. Ushbu jarohatlar asoratli homila tushishi hayotga tahdid soluvchi holat hisoblanadi. Shu tan jarohatlari og'irlik darajasiga ko'ra og'ir tan jarohat deb baholanadi, deyapti. Mana yerda o'z so'zidan degan joyida jabrlanuvchi so'zidan 2022 yil 29 iyun kuni taxminan soat 20:00 lardan keyin turmush o'rtog'i Shuhrat yashab turgan uyga kelgan. Ular birga o'tirib ichishgan va o'zaro kelishmovchilik oqibatida Shuhrat unga "Sen o'ldiraman" deb urib ketgan. Yuziga qo'li bilan shapaloqlab 2 marta urgan. Qaychini olib ko'zini ustiga tiqib olgan, oyoqlarini bo'yniga qo'yib, tizzalariga oyog'i bilan bir necha marta tepgan. U shunda erini oyog'ini tishlab o'zini himoya qilgan. Uydan qochib chiqib 103ga telefon qilgan. Tez tibbiy yordam kelganda ham Shuhrat uni urib ketgan. Shunda 102 telefon qilgan. Shunda uchastka nazirini o'rniga Umid ismli inspektor kelgan. Shunda u ularga "Erim yuzimga qaychi tiqib oldi, tepib urib tashladi" degan. Shundan keyin Umid ichkariga kirib Shuhrat aka gaplashib olay degan. Keyin Umid uni jalab deb qo'lini qayirib qo'lini bog'lagan. Ularni turmush o'rtog'i Shuhrat kelib ajratmoqchi bo'lganda Umid uni mashinasiga solib uyiga olib qamab qo'ygan. O'sha yerda uy xodimlariga "Shuhrat meni urdi" degandan keyin uni chiqarib yuborishgan. Hozirda Sirdaryo tumani tibbiyot bo'linmasi travmatologiya bo'limida statsionar davolanmoqda. Mana so'zdan degan joyda hamma holati yozilyapti-da, lekin profilaktik inspektor urgan holat qayd qilinmagan. Siz menga o'qib berdingiz, to'g'rimi? Men o'zim o'qisam o'qib berdingiz. Endi shu yerda shu jarohatlar samasi yozilganmi? Jarohat yozilgan bilan bu uchastka. Yo'q, doktor, nima qilsa yetkazilgan? Savolga javob bering endi. Jarohatlar yetkazilgan bilan bo'lgani yo'q. Uchastka uyini berdan oqlab tarafini olib, sizga bu narsani chiqarib beryapsizlar. Nimaga? Sizlarni bilganlaringiz yo'qmi? Nimaga men aytgan gapni? Voy inson. Men yolg'on gapirayotgan bo'lsam, dalilim bor, isbotim bor. Nima uchun men aytgan, dubunkani aytganimni bu narsaga kiritib o'tmadilaringiz? Uchastka oyida kiritmagan. Voy siz aytayotgan narsa meni batolatmay kirmaydi. Kim yozadi bu narsani? Buni tergov aniqlaydi, o'sha yo'q, ekspertiza xulosasini sizlar yozasiz. Xo'p, o'qib berdik-ku mana. Xo'p, xulosada. Noto'g'ri bu narsalar. Men sizga aytganlar. Agar noto'g'ri bo'lsa, ekspertiza xulosasi bo'lmasangiz arz yozib bering, nima qiling, boshqa paftorni qiladi, qaydadan ko'radi. Qarang, qayerimni o'lchaydi hozir? Mana qo'limni o'lchaydimi? Kecha siz olgan manga. Voy, sizga savol beryapman. Sizga savol beryapman. O'sha yerda bir necha bir 50 ga yaqin jarohat yozilgan. Shular yo'q, to'g'rimi? Kim tomonidan yetkazilgan hozir buni? Shuni yozgan. Voy, uni men aniqlamayman, toshmatmi, ashmatmi, eringizmi, kimi? Xulosasiz bergan. E, baring, chiqing. Qarim qancha siz yetasiz? E, chiqing, baring. Vaqtirib odamni qo'ymayman. Men buni qila olmayman. Sizlar tepaman. Hop, tepa. Voy. Davlat haq berdi, tushunmi? Voy. To'g'ri yasin. Voy, inson. Voy, inson.
Ağır tanjarıgında beri yapar. Hamurat düşkende beri yapar. Kim? Kim? Dur beni. Kim? Kim? Tarafımdan. Kaç bat desem bulan mı? Onu arıtırmayı almıyor. Ben ismini kimliğine ait tutturup manku. Yok, benim ismini. Kim organlığına ait tutturup manku. Oğlum, tell you like, ben ismi şunu. Tergo gaysam aitti. Mani de ok halat kiygen. Ok halat kiygen. 10 yıl okuyan dedi. Doktor sen menge dedi. Çıkarıp yürgen senin sözün ötmeydi dedi. Sen oşa doktorga şunaka deyip aitkensen, endi şun bilen biz iş görürüz dedi. Hop, endi karay. Men aittim, bu adege men aittim. Toktay, toktay. Hop, hazır misal siz aitti yapski, kim urgan? Men ismini aitim kersin, değil mi? Yok, bana Şuhret'i aitip otkensin ki, leken nimage onu aitmegensin. Nege, duvar geldin. Yerine aitkens, uçaske oyla aitmegensin. Nima, degemasak yazgemiz, değil mi? Mani ben degemasak spotum var ki, eken mani zapsi spotum. Yok, siz bu yerde bilasma, bana bu deladagi hammanasi aitkens. Bu yerge biz kıskaka yazamız, ne kıskaka? Kıskaka yana nimage uçaske oyla yaşarasın. Asasi, uçaske oyla konsatçiniz karagi, dubayıp durda. Nimage uçaske oyla yaşarasın. Bir kere yaptım ama ben kalan kalan kalan. Ekspertize kulaklarınız bir tarafından var. Norac Moses, ayetin başkadan kısmı. Başkadan kalan kalan kalan. Ne var ya? Kışkırmam. Ya. Hadi bakayım ben de ya. Siz bu patlatın kalan. Size bunlara kışkırmayın de bu masal. Ne var ya? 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 Agar deganman, iltimos menga bir nusxa bering, ertaga mana shu narsa deganman, yo'q bo'lib ketadi, chunki men ichaskoy dubunkalarda urgan oyog'imni deganda siz aytgansiz. Menga ishon, sen yotda bangisada o'zingni o'zing davolab chiq, bu narsani hech kim hech narsa qila olmaydi, meni qo'limda bu qog'oz degansiz. Qo'y bering shuni. Ha, mana hozir qo'yib beraman aka sizga. Shu aytganlarimni, bor jarohatlaringizni yozib bergan bo'lsam, shu mana. Qarab to'xtiring endi. Bor jarohatlar olib bergan bo'lsam, og'ir tan jarohat deb bergan bo'lsam. Yo'q, og'ir. Voy to'xtatdi endi, ya. Farzandim tushgani rost, aka siz bu yerda yo noto'g'ri yoki men tomonimga haqqi bermayapsiz. Men jiddiy ham qiynalgan ayolman, tushunyapsizmi? Xo'p, bo'l. Jiddiy ham qiynalgan. Qanday qilay endi? Haqqat yo'q bu yerda. Nima deb? Xo'p, men nima qilay endi? Noto'g'ri bergansiz, xulosam. To'g'ri berganman, xulosam. To'g'ri bergansiz. Nimaga uchastka yozmagansiz? Yozmayman uchastka, bor edi. Yozmaysiz. Eşting aka mana. Bitta ketdik, yozma ekan. E boring. Ketdik, uchastka yozma ekan. Nima bor? Sud meda ekspertda xulosalarini eshitdingiz. Men hamma aytgan gaplarimni aytdim, ko'rsatdim video zapislarini. Men o'zim so'zi bilan chiqib yozdim, deyapti, lekin meni so'zim bilan yozilmagan bu narsalar. O'zlari meni qancha gaplarni aytib bersam ham boshqa narsalarni yozib qo'ygan. Profilaktika inspektori urganligi to'g'risida duvunkada meni ichimga, qon saxamga, yuzimga, qo'llarimni ko'kargan joylari, oyoqlarimni urganligi to'g'risida men doktorga aytganman, lekin o'sha ekspertiza yozmaganligini o'zi ham tan oldi. Yozib ham bermayman, borsang boraver dedi, qayerga borsang dedi. Endi uchastkoylarni bizga Do'stlik mahallasi Azamat uchastkoyini yoniga hozir boramiz. U meni aldab, yolg'on ko'rsatma olmoqchi bo'lgan, harakat qilgan. O'sha bo'yicha menga syomkasi bor, o'sha syomkasini ko'rishlaringiz mumkin. Kim urgan uni? Uni hamma o'lchovlari chiqadi-ku, qo'lingizda. Kim urgan uni? Tuhmat qilmayman. Siz o'rningizga borgan, Umid degan uchastka. Shu oyog'ingizni ko'rgan o'sha? Ha, dubinkani istirib. Dubinkani? Ha. Qayerda? Dubinkani qayerda? Dubinkasi. Qayerda? Tanamning buyurgan ahvolidagi tan jarohati yetkazildi. 263 Anamın türlü bu azalarına tam zarafatı yetkazdı. Ben dibunkaga urgan... Yok demeyi tırapsız. Demeyi kim yok? Demeyi yok demeyi tırapsız. Ben konuna dar mı? Şimdi hiç mi? Konuna dar mı?
Men urib bolamni tushirdilaring, bir kun qamab qo'y. Javob beradi kim qamab? Javob bersin menga. Haqingiz yo'q, forma kishlar nima mumkinmi hammaga? Uyimni sotaman, kvartira tursin ham mayli, haqiqat chiqaraman, aytib qo'y. Siz yo'q, aytib turing, yozib olsang ekspert. Hech qachon qo'ymayman. Qo'ymayman. Hech qachon qo'ymayman men bilan. Mana endi styonkani ko'rdilaringiz, endi bu gapni isbotlash uchun o'zini yoniga boramiz. Azamat uchastkoyining Do'stlik mahallasi Azamat uchastkoyining yoniga boramiz. Buni so'rayapti, nima bo'ldi? Qarang, uning gaplashdi, uzoqda ekan. Boraman, kelib oladi. Qanchada kerak ekan? Qanchada kerak ekan? Inspektori Do'stlik mahallasi uchastkoy o'zini ish joyida yo'q ekan, xonasida yo'q ekan. Shuning uchun 2-bo'lim profilaktika inspektorining joyiga boramiz. Nima murojaat? Bizga murojaat qilganmisiz? Nima bo'lgan? Shu uchastkoy urib, bir kun qamab qo'ygan, farzand bolam tushirgan. Lekin u bo'yicha ish ko'rmayapsizlar. Kim uchastkoy? Umid. Davlat Umid. Shu bo'yicha keldi. Mana deylaringiz. Tergov ham tugadi uje. Mana qaror ham chiqarib bergansizlar, hech qanaqa aybi yo'q bir narsalar degan. Mana mana mana. Yo'q. Meniki. Video zapislar ham, boshqa narsalar ham bor. Bu bo'yicha isbotim bo'yicha. Jinoyat ish qo'zg'atdi-ku. Kimga qo'zg'agan? Ikkinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Bir tomonlama ko'ryapti. Bir tomonlama. Ustormi? Ustor. 19. Jinoyat ishi mumkinga olinib, dastlabki tergov harakatlar olib borishga kirishilsin deyapti. Qaror nusxasi norozi tartibida o'rganib, qarang, ish uchun prokurorga yuborilsin deyapti. Qarang, nima bo'lgan bunga? Aha. Bu xo'jayinim bilan ikkimiz urushgan bo'lganmiz. Keyin 102 chaqirganman. Yuzimga urgan bo'lgan xo'jayinim. 102 chaqirganman. Keyin uchastkoga boryapti, menga yordam berishdi o'rnida. U ham urib tashlayapti-da. Oborib meni qamab qo'yapti. Ertalabgacha kishanga qo'yib qo'yapti-da. Keyin ertalab o'sha yerda qon ketyapti. Bansaga boryapman. 2-3 kundan 2-3 kun yotyapman. Telefon qilyapman. 102ga, 103ga o'sha manolarga mendan ariza olsin, hech kim olmayapti desam, ana kelyapti Azamat uchastkoyimiz kelyapti. Do'stlik mahallasining uchastkoyi kelib, siz o'zingizda ham aybingiz bor. Uchastkoyning ustidan yozmang. Siz ham yuziga urgansiz, videolari bor dedi menga. Keyin men aytdim, mayli yuziga urgan bo'lsan, lekin men urganim yo'qman. Yuziga urgan bo'lsam, yozib bersin, tekshirish chorasini ko'radi. U meni bungaga urganligi uchun, ichimga urganligi uchun, sudrab urgani uchun men u javob bersin menga dedim. Xo'p dedi, lekin dedi biz ustidan olmaymiz uni arizani dedi. Bu bo'yicha prokuratura ish qo'zg'aydi, shug'ullanadi. Keyin men prokuraturaga borib ariza tashlab keldim. Umid uchastkoy meni urgan, shunaqa shunaqa voqea bo'ldi, homlam tushdi, shunaqalar deb yozib keldim. Menga yordam beringizlar. Ekspertiza kelyapti, ekspertizaga ham men aytib beribman bo'lgan voqeani. Ko'raman desangiz ko'rasiz. Lekin ekspertiza ham aytayapti, yo'q, biz uchastkoyni ustidan ololmaymiz. Bu bo'yicha prokuratura vaqtida uchastkoyni o'zi ham qatnashishi mumkinmi? Menga tutmang kerakmi? Siz ekspeditsiya uchastkoyani o'qimaydi. Bu shart emas uni siz. Xo'p, prokuraturaga yozdingiz. Keyin nima bo'ldi xulosasi? Keyin men videosini ko'rsatayapman. Qanaqa menga tahdid qilib gapirganligi o'sha Azamat uchastkoyini. Mana videosi ham bor. Buni gapim isboti bilan hamma narsani ko'rsataman. Men tuhmat qilganim yo'q. Shu bo'yicha qarorni olganingizdan keyin norozi bo'lsangiz murojaat qildingizmi boshqa yuqori turuvchi organga? Hal bo'lgan. Murojaat qildim. Endi siz ham to'g'ri tushuningda, qonun degan narsa bor. Agarda mana shu siz chiqarilgan qarordan norozi bo'lsangiz, siz murojaat qiling yuqori turuvchi organga. Qonun bo'yicha norozi bo'lsam, bularni kim ko'rib chiqadi? Uchastkoy bo'yicha. Hozir hech kimga aytmagansiz. Prokuraturaga yozdim deyapsiz. Yozgan bo'lsangiz, o'sha qonun talab darajasida ko'rib chiqadi. Qarang, men tushuning. Ular aytadi, prokuraturaga borsam ham hech kimga aytmagansiz siz deyapti. Tushunyapsizmi? Tushuntirish xatida yozdim. Ha, yozmagansiz deyapti. Men buni yozganman. Mana men aytganman deb mana bu zapslarim bor. Pulni o'sha prokurorga ham ko'rsatdim. O'sha zapslaringizni o'sha prokuraturaga taqdim qildingizmi? Bo'ldi, taqdim qilgan bo'lsangiz, ular ko'rib chiqadi, qonuniy chora ko'radi. Kimda aybi bo'lsa, aybdor qiladi, aybi bo'lmasa, aybsiz qiladi. Mana bu qarorni chiqarib beryapti. Tushunyapsizmi? Shu uchun uchastkoga kelsin Umid, o'zimiz savollarimiz bor. Qaror prokuraturaning qarori emas-ku. Kimning qarori? Bu qaror boshqa tergovchining qarori, bu ichki ishlar. Siz prokuraturaga boringda o'sha arizangiz bo'yicha so'rang, nima bo'ldi, nima bo'ldi, oxiri sizga javob xati keldimi? Yo'q, men
ana shuni berdi, endi sudga chiqardi dedi. Uchastkoga nisbatan xizmat tekshiruvi o'tkazilmagan, na? O'tkazilgan uni xizmat tekshiruvi. O'tkazilmagan. O'tkazilgan xizmat tekshiruvi. Ishda jinoyat ishda yo'q-da. Ichida yo'q. Jinoyat ishi bunga qarori bu. Xizmat tekshiruvi tayinlanmagan. Eri bo'yicha qarorku bu, to'g'rimi? Siz urganingiz bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'adiyapti buni, to'g'rimi? U tergovga boryaptimi? Meni yuzimga urgan. Xo'jayiningiz bo'yicha tergov ketyaptim hozir. Tergov tugadi, endi sudga pristav. Ha, endi sudga chiqadi-da. Sudda sud qonuniy qaror qabul qiladi. Uni o'sha 109 modda bilan ayblagan bo'lsa, uchastkoviga prokuraturaga yozgan bo'lsangiz, prokuratura qonuniy qaror qabul qiladi. Bu tergovchi qilmaydi, militsiya tergovchi hisobi. Bizda xizmat tekshiruvi bo'ladi, xizmat tekshiruvi qarorini hozir prokurorga borsangiz ko'rsatadi. Menga tergovchi mana shuni berdi. Yo, mana prokurorning qarori deb. Prokurorning qarori emas bu. Tergov bo'limi siz prokuraturaga borib so'rang boshqatdan yaxshi. Nima bo'lganini sizga ko'rsatib beradi. Siz mana shu qarordan norozi olib chiqib qarang. Qarordan norozi bo'lib agar murojaat qilgan bo'lsangiz prokuraturaga, siz mana bir qiziqib ko'ring yana. Mana shu murojaatim asosida nima bo'ldi? Men qarordan norozi bo'lib yana murojaat qilgandim, qayta murojaat. Shu bo'yicha qanaqa surishtiruv olib borildi? Siz murojaat qilib ko'ring. Chunki bizda xabarimiz yo'q-da, bu sizni bu qarordan norozi bo'lib yozganmisiz, bizda unaqa sizga murojaatingiz yo'q opajon. To'g'rimi? Agar sizda bo'lganda, biz sizga bir aytishimiz mumkin edi. Mana siz chaqirgan bo'lish kerak, to'g'rimi? Shudrishlatib olgan bo'lish kerak. O'sha bo'yicha siz masalan prokuratura o'zimizga qilgan murojaatda, o'zimizdan so'rab ko'ring. Toshkentga ham. Erini urganligi bo'yicha-ku bizni. Yo'q, bu yerda ikkalasi ham ketyapti. Ikkalasi boshidan oxirigacha telefonni. Bu davlat degan joy yo'q-ku, sizni chiqargan qarorda. Shuning uchun nimaga yo'q deyapman? Nima uchun? Bu yerda ichki ishlar unga nisbatan bu eringiz sizga urganligi bo'yicha bu qaror qabul qilyapti, tushunyapsizmi? Kim qaror qabul qilyapti, shunday? Tergovchi qaror qabul qilyapti. Sizni xo'jayiningiz sizni urganingiz uchun. O'sha noto'g'ri chiqyapti-da. Noto'g'ri chiqqan bo'lsa, bizdan yuqori turuvchi organlarga borib murojaat qiling, opa. Shunday qilib ko'ring. Ular keyin o'sha qonuniy qaror qabul qiladi, ko'rib chiqib. Ko'rdingiz qayerda? Bu tishxonasida, hududida. Xizmatda. Qayerda o'zi? Amuriy hududda. Bunyodkor mahallasida. Bunyodkor. Hozir prokuraturaga kirib bo'lmasam, qog'oz so'rab so'rayinchi bo'lmasam, ha? So'raymiz. Hozir qarab, keyin bir chaqirtirishingiz yo'q. Bilan gaplashamiz. Yo'q, u xizmatda biz chaqirolmaymiz. Xizmatxonasida. Xizmatxonasi qayerda? Yo'lning ustida svetofor bor-ku, to'g'ri ketishingizda. Shuni tagida mahallasi, Bunyodkor mahallasi deb yozib qo'ygan. Bunyodkor. Mana bu svetoforga birinchisimi? Ha, mana bu ketishda. Xizmatxonasida. Xizmat hududida bo'lishi mumkin, xizmatxonasida bo'lishi mumkin. Xo'p, sizlarga chiqarmoqchimisiz? Albatta, ommaviy axborot vositasi. Bizga faqat birinchi qarashdan oldin ogohlantiring. Mana sizni, masalan, bizda ruxsatimizsiz siz bizni syomka qilasiz, to'g'rimi? Qayerda yozilgan? Bizda ruxsat olib syomka qilish kerak degan. Bu 2-son ichki ishlar bo'limida. Qarang, shoshilmanglar, mayli, chunki odamlarning ichida yuring. 2-son IB bu xizmat mashhur binoni ichki tarafini hududi. Yo'q, shundan hududi hisoblanadi. Men u gap sizga e'tirozi yo'q. Mayli, biz bir unga e'tiroz bo'lishi mumkin emas sizni video syomka qilganingizga. Men aytmoqchiman, agarda bir chiqarmoqchi bo'lsangiz, bizga ogohlantirish bering demoqchiman, maylimi? Mani ko'rdilaringiz, hozir keldik. Bu qarorni ko'rsatsam, buni prokuror chiqarmagan dedi. Buni dedi, tergovchi chiqargan dedi. Lekin menga o'sha tergovchi bizni tergov qilgan, hozir ism familiyasi esimda yo'q. U odam menga aytdi, prokuror mani qaror chiqarib berdi, hech qanaqa umidda aybi yo'q, bu yerda faqat xo'jayiningizning aybi bor deb chiqarib bergan edi. Ana endi menga tan jarohat yetkazgan, dubunkada oyoqlarimga urgan, qornimga urgan, farzand bir kun qamab qo'yib, homlamni tushirgan uchastkoyni oldiga umidni yoniga boramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling. Keling. Bizga prokuratura inspektori kerak. Umid aka. Nima masala yuzasidan? Bizga murojaat tushgan, murojaat yuzasidan suhbatlashgan kelganmiz. Jurnalistsiz. Yo'q, yo'q. Kechirim, o'tiribmiz hozir. Bir xabarlashamizmi? Mayli. Familiyasi nima? Familiyasi. Umid Davlatov. Umid Davlatov. Shunday. Assalomu alaykum.
Komitetdan chaqirib berasiz aka. Mahalla raisimi? Men mahalla raisim. Yo, hokim yozgan. Ha, chaqirib bering, iltimos. Hozir janjal bo'lib qarshida chiqib janjal ketdi, chiqib janjal bo'ldi. Mana o'shani qancha ish bo'yicha keldik deb bizan. Qaysi mahallada shikoyat qilgan? Do'stlik mahallasi. Do'stlik? Men shikoyat qilganman, qaysi mahallada? Sizmi? Men urib bolamni tushirgan. O'sha Umid. O'sha bo'yicha kelganmiz. Uzr so'ragan zapislar ham bor, ko'raman desiz. O'chirilgan beryapti. O'chirilgan nega ish vaqti o'chirib qo'yadi? Bizni kelganimizni bilib bu o'chirib qo'yapti-da, chunki aybi bor, qochi biribdi. Aybi bo'lmasa bu paytda odamni oldiga chiqardi deb o'ylayman. Topish. Hozir janjalga ketgan xotin-qizlar bilan birga chiqib ketgandi. Yo, baribiram telefonni ishlab turish kerak-ku, ish vaqtidan hozir. Hozir uni ishlaydigan 24 soat ish vaqtida bo'ladi. Aha. 24 soat. Raqslar inspektori 24 soat. Nega bo'lsa telefonni hozir o'ching. Sudga kirib ketganmi? Hozir chiqadi. Sud bu sud jarayonida suv o'chirib kirib ketadi. Yo, qaranglar, hozir sudga kirib ketganmi yoki qanaqadir janjalga ketgan? Janjalmi, sudga ham chiqib ketgan hozir. Yo'q, siz hozir aytyapsizki, ikki xil yurgan bo'lyapti-da. Xotin qizlar raisi bilan janjalga chiqib ketgandingiz, to'g'rimi? Ha. Qaysi biri asosli? Bu tarafini olish bo'lyapti bu yerda. Nimaning tarafini olish bo'lyapti? Umidni telefonni ham o'chirtirib qo'yib, yo'q deb. Chunki bular ham hammasi biladi bunda ayb borligini. Xo'p. Ayb borligini. Qarang, mana qarang, jon singlim. Qarang. Agar bo'lmasam, uni chaqir. Qarang, kimda aybi bor, kimda aybi yo'qligini sudda hal qilib olasizlar-da. Men sud emasman. Sizda aybingizmi? Kimda aybimi? Ana 102ga boring-da, o'sha yerdan so'rab oling. Bemalol. Men gapirishim shunday, baland ovozda gapiraman. Past ovozda gapirmayman. Hammaga shuni aytganman. Boshida ham aytaman. Men baland ovozda gapirib o'rganganman. Muomalani to'g'irlang degan. Mani muomalam to'g'ri, jon singlim. Men baland ovozda gapiraman. Qanday gapiradi? Qanday xalq ichiga kiradi? Murojaatlarni o'rganadi. Jon singlim, men baland ovozda gapiraman. Har doim aytganman. Chaqirib bering, bizga kerak bo'lyapti. Mana telefon o'chgan hozir. Siz familiyangizni markazsizmi? Ahmedov G'aybulla Xolberdiyevich. Baland ovozda gapiraman. Yana aytaman. Chiqib kelganimga 2 yil bo'lyapti. 2 yil davomida hali birontasi kelib menga nima yordam ko'rsataylik senga degan joyi yo'q, lekin mana uchastkavoy Umid meni urib bolamni tushirib tashlagandan keyin ikkita xodim kelib, men nachalik milisaman, men gung boshlig'iman deb eshigimni bor kuchi bilan ochib, chiqib yoqqa gaplashib olamiz dedi. Keyin men videoga olishimni aytganimdan keyin o'zlari nima deb gapirishini bilmayin, mana shu gaplarni gapirdi. Uni ko'rib guvohi bo'lishlaringiz mumkin. Nega zarb qilaman? Yillari esa sizlarni tanishtirib o'tdim. Nima ish qilaman deylar? Men uyimda. Masalan, o'zimizni sizda qanaqa kamchiligingiz bor? Kamchilik? Nima? Kamchiligim yo'q, xudo shukr, yaxshi yashayman. Sharoitim yaxshi. Nima bo'lyapti? O'zingizni tanishtirib bering. Men nachalik bilan Asan Fadilay. Mansur. Kim? Bu nima masalasi? Siz shu yerda gun boshlaysiz. Aha. Bu taniysiz, xonim. Ism familiyangiz ayting. Xolijon ismi. Kim? Familiyam Bilibayev, yozdim. Bo'ldimi? Qarang, xotinimsan? Ha. Bu endi fuqaroman. Fuqaro. Fayzi va Nargizaman. Ha, endi shu. Endi sizlarga gapiryapti. Turmush o'rtog'ingiz taniganim uchun. Endi qarang. Ismingiz nima? Nargiza. Siz bizda videoga olishga birinchidan haqqingiz bor. Haqqim bor 9-chi moddaga. Bilasiz uni hamma, hamma joyda. Ko'rlashib biz yaxshilik bilan keldik. Biz normalni prosta keldik. Bu narsa agar bir joyda chiqadigan bo'lsa, sizga nisbatan to'g'ri ko'rish mumkin. Xo'p, mayli. Shuning uchun ana qilib ko'ring. O'chirib ko'ring, bo'ldi. Mayli, men javob beraman. Tanishtirdim ko'zimni, bo'ldi. Men javob beraman, lekin nima maqsadda kelyapsa, hozir men hayron qilyapman-da men. Shuhrat aka kerak edi, bormi? Shuhrat aka o'zini uyida bo'ladi. Qaysi uyga? Telefon bera olasizmi?
o'zini uyi bor. Ikkinchi ayoli bo'laman. Men buni boshida ham aytganman, oxirida ham aytganman. Shuqat ekan. Kelib turadi biz uyimizga. Nomerini bera olasizmi? Nomerini o'zlaringizga kerakmi? Topasiz. Yo, endi. Ertaga menga problema kerakmi? Problema bo'lmaydi. Sizdan bir nomer so'rasam, qiyin narsa. Yo'q, o'zidan. Nima maqsadda kelyapsiz hozir meni yoningizga? Ha, aytayapti-ku, Shuhrat so'rayapti, deyapti. Ishim bor edi. Nimaga qog'oz jo'natdingizlar uyiga chaqirtirib kelasiz? Voy, bu endi jabr odam bir ish bo'lib chaqirib olmaymiz-da mana qog'oz. Nega? O'zimiz chaqirsak ham bo'ladi, to'g'rimi? Chaqirsak edi o'sha anani turadi, 3-chi marta turadi. Ha, bilan 3-chi marta uzoq bo'lgani uchun balki shu yerdan turar ekan deb. Yo'q, boraveraman shu yerga. Telefon bera olmaysan? Yo'q, beraman. Meni gapimni o'sha yerda gaplashaveramiz, nima gap? Nimani gaplashasiz? Bilmayman, o'zi gaplashib olamiz, shunday deyapsiz. Siz bilan hech narsa gaplashgandingiz, Shuhrat aka kerak deyapsiz. Shuhrat aka kerak biz ishga. Nima kamchiligingiz bor? Kamchilik yo'q. O'zingiz yashayapsiz aka. Hammasi zo'r. Hammasi zo'r. Ishimiz bor-da, shunga so'ramoqchi. O'zi biz ish haqi bor edi. Endi biz tushmaymiz. Yaxshi, ishim bo'lsa men boraman. Sizlar qaramasangiz prokuraturaga chiqaman. Ular ham qaramasa prezidentga chiqaman. Shunaqa o'zimni haqqimni o'zim harakat qilib, nima bo'yicha? Qo'ldan kelguncha yordam so'rab yuraveraman. Nima bo'yicha chiqasiz? Yo'q, endi aytayapman, siz nima bo'yicha keldingiz? Sizga biz ijtimoiy ko'nikma berish uchun kelyapmiz. Kerak emas. Kerak emas, shuni aytingda, mahalla biz xonadonda yuribmiz. Mayli, mayli, qo'ying, tashakkur. Kelib chiqing. Ali Milisa bilan go'mni boshlab ketgandan keyin Umid uchastkaga kelyapti. Qo'shnilarimizga kirib, ariza yozdirib olyapti. Ariza yozdirganda pasportini kisro kopiyasini olib, qolgan narsasini o'zlari olib, to'ldirib, qo'l qo'ydirib ketyapti. U formasidan foydalangan holatda u bizni uchastkaga bo'lmasa, u Do'stlik mahallasini uchastkaga azamat bo'ladi. U mayli, dunyoda uchastkaga qurib qolganda ham uni shuncha men jinoyat qilgan bo'lsa, meni urib bolam tushirgan bo'lsa, o'zi gumonlanuvchi shaxs bo'lsa, uni haqqi bormikan bu domga kelib ariza olishga? Ko'rasiz videosini. Qo'ram tergovchi ham aybi yo'q deb buni chiqarib beryapti Umid uchastkovni. Meni urib bolam tushirmagan deb. Daxli yo'q deb. Daxli yo'q bo'lsa nima uchun uchastkovga kelib endi nima qilishimiz kerak? Ayting, nima qilay deb mendan so'rayapti. Agar aybi yo'q bo'lsa u nima uchun meni eshigim yoniga kelib mendan uzr so'rayapti? Umid aka, insof yo'qmi sizda? Buning uchun qo'limni qayirib noshlik qilsangiz men bor. Qayib bo'pti. Qo'ymayman, o'tib ketdim. Nima qilish kerak?
Кечерим сураш керек. Азыр сураш керек, өзіңізді айбыңызды біліп. Кечерим сурасам, болды ма? Сіздер. Білмейсің ба айбыңыз? Ешкім білмейді мен сізді. Сізді түсінбеймін мен шақсы. Ешкім білмейді. Мәйлі, кім қадеше береді? Болашақ отанымды ташып, кеп шут ішіле беріп қойды. Хоп, орденімді қаласың, мен өзір сұрасаң болмайды. Қиын. Шынша қиын, мен ертең емес пе? Жұмыс сұраймын, жұмыс сұраймын, жұмыс сұраймын. Бронжем кесілу түсімейді, но кәмеймейді, жұмыс сұраймын. Мәйлі, мәйлі, өші дүрінген айтын, сіз Şöyle bir otik ben ya da Davlatov Umid, meni qo'limdan qayirib, dubinkada urib, uyimdan sudrab, mashinasiga solib olib kelib, mana shu yerga olib kelib berdi. Keyin ikkitasi chiqib ichkariga olib kirib, meni qamab, bir kun homilador ahvolimda yordam ko'rsatmay, ertasi kuni chiqdim shu yerdan. Homilador ahvolimda kiyimlarim qon bo'lib, Do'stlik mahallasining uchastkaviga kelib, bolnitsa xonaga olib borib tashadi. Keyin o'sha yerda meni homilam tushgan. O'zi asosiy birinchi bo'lib homilam tushishiga sababkor bu Davlatov Umid bo'ladi. Shu yerga olib kelib, meni bir kun qamab qo'ygan. Bir kun ertalabgacha qo'limni kishanni yechmay, bir kun qamab qo'ygan Davlatov Umid bo'ladi. Tomondan olish kerak. Prezidentimizni o'zi hamma joyda yuribdi bemalol. Da, ichki qamoqni ko'ramiz. Yuribdi o'zi. Yo, yo. Ruxsatimiz bor. Aka, qani ruxsatnomangiz ko'rsating, bironta ruxsatnomangiz bormi o'zingizda? Aka, mana meni xizmat guvohnomam. Ichki ishlar bo'limida ishlashdim. Shu yerda navbatchilik qismida ishlashdim. Xo'jabek Nurali Ahmadqulovich. Xo'p, o'shani qonun talab qilyapsiz-da, siz o'zingizni hujjatingizni ko'rsating oldin. Dokumentsiz, hech qanaqa dokumentsiz homilador ayolni sudrab ikkirib ertalabgacha qamab qo'yishga kimni haqqi bor? Tushunmadim. Kimni haqqi bor? Qaysi qonunni yozilgan? Ertalabgacha qamab qo'yib, uchastkoviy dubinkalarga urishga nima haqqi bor? Qaysi uchastkoviyni haqqi bor? Qaysi uchastkoviyni haqqi bor? Men qarang, baqirmasdan gapiring, eshitdim. Mana shu yerga kelganimda hozir siz mendan siz mumkin emas deyapsiz. Lekin mana shu yerda qo'limni qayirib, ichkariga kirgizib ketishga kimni haqqi bor? Bir kun qamab qo'yishga kimni haqqi bor? Davlat Umidni haqqi bormi? U narsa uchun qonun oldida o'zi agar noto'g'ri qilgan bo'lsa javob beradi. Nima oddiy mana eshikni yoniga kelsak, hozir mana ichki ishlar bo'limiga borish haqingiz bormi sizda? Bilmas degan joyini ko'rsating. Biz ichkariga kirganimiz yo'qmiz qani. Ichkarini syomka qilmayapmiz, mumkin. Biz hamma joyga borib, hozir sirtidan gaplashib qaytyapmiz, mumkin ekan. Mumkin emas degan joyini ko'rsating bo'ldi. E'tirozimiz yo'q. Shuni o'chirib tashlaymiz. Mumkin emas degan. Qog'ozni ko'rsating. Tashqi tomonidan juda tasvirga olish. Mana kirib. Umuman ichki ishlar bo'limini tasvirga olish mumkinmi o'zi? Ichkarini mumkin. Bizda hozir ichkaridan ya'ni ichkarisini. Bu yerda har xana, mana mashinalar turibdi, bu yerda xalq turibdi. Bu yerda nima uchun olib bo'lmaydi? Odamlar yuribdi bu yerda. Nima hujjat? Toshkent gap bo'lish imkoniyati o'chirib tashlaymiz. Nima bir joyda to'planadigan bo'limda? Boshqa to'planadigan joy. Hozir siz ichkaridan. Bu yer odamlar yashayapti. Xo'p, shuni nariroqda turib olsangiz ham bo'ladi yoki bo'lmasam boshqa joyda olib tasalangan bo'ladi. Imini shu yerga bosib. Mana shu yerga bularga bir kun qamab qo'yish, homiladorni urib, bir kun qamab qo'yish, homilasini tushirish, keyin o'zlari obbog' bo'lish mumkin, lekin biz mana yerga kelib haqiqatni aytishimiz mumkin emas. Biroz ruxsat so'rash kerak oldim. Falon joydan keldim. Shimodanchiman deb o'zingiz tanishtirishingiz kerak. O'zingiz kelib turib, o'zingiz kelyapsiz, nimasidan turib videoga olyapsiz, sizga mumkin ekan. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qatlasha. Mumkin emas bo'lsa ustidan yozing. Biroz gapni oxirigacha oling, videoyingizni olingda. Oling videoyingizni. Lekin meni hozir ichki ishlar bo'limi xodimini o'zingiz tasvirga olyapsiz-da. Agarda internetda yoki biror ijtimoiy tarmoqda tarqatadigan bo'lsangiz, ijtimoiy tarmoqda tarqatadigan bo'lsangiz, bu narsa uchun ham qonun oldida javob berasiz. Biz ichki ishlar organlari davlat xizmatchisimiz. Davlat xizmatchisini xohlagan odam xohlagan vaqtda tasvirga olish mumkin. Va xohlagan platformaga videoni qo'yish mumkin. Bu hech qayerda taqiqlanmagan. Qonun oldida javob berasiz. Meni hozir ichki ishlar bo'limidan hozir chiqyapman sizda. Hech qanday ruxsat so'ramadingiz mendan. Mana shu yerga keldim, men ichki ishlar bo'limidan hozir oldida videoga olaman. Men palonchiman. Deb men o'zingizni tanishtirmadingiz-da, hech qanday tanishtirmadingiz-da. Men o'zim chiqib sizdan so'ragandan keyin tanishtiryapsiz. Siz uje olib bo'lgansiz hamma narsani. Olib oldingiz uje. Mayli, ruxsat so'rash mumkin emasmi? Lekin meni ichki ijtimoiy tarmoqlarga yoki umuman hech qayerga chiqarish taqiqlanadi. Meni o'zimda insoniy huquqim bor. Xo'pmi? Umuman sizni taqiqlayman. Alo, assalomu alaykum.
alaykum assalam. Yaxshimisiz akajon, sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Men bloger, jurnalist Barat Foybekman aka. Bizga Nargiz opa tarafidan murojaat tushgan. Ayolingiz bilanlarmi? Qanaqadir janjal bo'lgan ekan, o'sha oqibatda ularda ayolingiz aytishi bo'yicha uchastkavoy urgan, nima bo'lgan, nima qo'ygan, mana shu holat yuzasidan surishtiruv ishlarini olib borayotgan edik. Akajon, sizni bezda qilib qo'ymadikmi? Yo'q, yo'q. Holat aslida qanday bo'lgan edi? Endi bu bo'lgani o'sha kuni bir sal janjal bo'lib qolgandi. Biz oramizda nima ikki shapaloq urgandim, keyin bu 02 ga telefon qilgandi. 02 dan keyin keldi uchastkavoylar ikkita umid bilan. Yana bir sherik keldi. Galasi keldi, kechikadi, olib ketaman dedi. Mayli, men chiqib kelyapman. Tashqarida Nargizaga qarab, Fazil Nargizaga qarab haqorat qildi. Haqorat qilgandan keyin galasi urib ketdi. U haqorat qilgandan keyin Nargiz nima deyapsan sen deb uni urib ketdi. Urib mana shu yerda dabdalasini chiqarib, mayli yiqitib, urib, qo'liga narsnik rezinasini taqib, olib borib, mashinani oldiga borgandan dunka urib, dabdal chiqarib olib borib, mehmonxonada qo'yib qo'ydi uni. Qo'yib qo'ydi, ertasi kuni keyin chiqarib berdi. O'sha payt men urishganda ahvoli yaxshi edi uni. Uchastkavoy urib, dabdal chiqardi. Endi hozirgi kunda tergov boryapman, menga 104 it qo'yib qo'ygan statsiya. Unga hech narsa joyda ko'rinmayapti, hamma aytib menga qo'yib qo'yyapti. Demak, u yerda 104 sizni bo'yningizga qo'yyapti. Siz unaqa tarzda jarohat yetkazmagansiz, to'g'rimi? Yo'q, unda jarohat yetkazgan yo'qman. Bizlarga birinchi xat keldi, 109 qildi, yarashib qilamiz deb, orqasida mana buni 104 qilib chiqarib o'tirdi. Tushunarli. Demak, bu holat bo'yicha uchastkavoy urgan bo'lgan, shundaymi? Ha, uchastkavoy o'zimizda ko'rdi, guvohlarimiz bor bizni. Guvohlar ham bor, o'sha kuni borganda bobay dornakam borganda chergovda bo'lganda uchastkavoylar aytma yaxshi yarashib ketamiz deganga bular ham meni aytaman keyin prokuraturaga ham yozib bergan dornaka prokuraturaga haqiqatdan ham shunday dedi uchastkavoylar deb endi hozirgi kunda bizni prokuratura chaqirganda ham u yerda ham chergovga ham bizni chaqirmadi haligiga guvohlar biz yana qaytib kelgan chergovga chaqirdik menga 104 qo'yib ayblov chiqaryapti meni uchastkavoylar urgan desa uchastkavoylar biz hozir ko'rdikki materialda uchastkavoylarga bo'lgan qismini olib tashlagan ekanda prokuraturaga yozgan ekansizlar prokuratura javob qaytargan ekan o'shanda uchastkavoylarga nisbatan qismini tugatgan ekan ha shunday eshitdim men ham shunday deb eshitdim endi sudga endi chaqiramiz degan takal narsa bo'lgani yo'q lekin chora ko'rilmayapti tergovchiga aytsam uni prokuror ko'radi biz ko'rmaymiz deyapti boshqa deyapti men o'sha kuni doktorlarga ham aytganni Fayziy va Nazir aytganda ular aytganman deyapti aytgan bo'lsa ham e'tiborga olmayapti 109 bo'ladigan yorashib chiqarib beradigan narsani hozir 104 qilib men ayblab qo'yyapti tushunarli mayli akajon sizni bezovta qilib qo'ydik siz bilan bo'lgan suhbatimiz ijtimoiy tarmoqlarga chiqariladi e'tirozingiz yo'qmi e'tirozim yo'q meni mayli sog' bo'ling salomat bo'ling Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Davron aka, yaxshimisiz? Bezda qilmadikmi? Yo, bezdasiz yo'q. Xudoga shukr, yaxshi, rahmat. Aka, men bloger, jurnalist Barat Foybekman aka. Fayziy va Nargizani ishi bo'yicha surishtiruv ishlarini olib boryapmiz. Mana shu holat yuzasidan sizni guvoh tariqasida sizni nomingizni berishdi bizga. Ha, Fayziy va Nargizani guvoh sifatida o'tganman. Xo'p, o'sha kun siz ham guvoh bo'lganmisiz? Nima bo'lgan o'sha holatda? Qarang, shu tislosi to'shni esimda. Xullas, bizlar o'tirgandik. Xo'p. Telefon bo'ldi, nima? O'sha Fayziy Nargizani uyga qaytdigan. Keyin kelsak, bu yerda sal tortishuv janjal bo'layapti ekan. Kim tomonidan telefon bo'lgan edi? Endi telefon bo'lgan bizni anu telefon bitta joyda o'tirgandim telefon bo'lyapti qaytib kelyapti undan Fayziy va Nargizani kiyga kunduzi ketgandim shu yerdan men kelsam mana ichki ishlar nimasi uchastka nima deydi uchastka nazirlari nazirlari shu yerda qarorlashib qolgandi ho'p umid
degan yigit bir masjidda bir yonda temiz temizdan keyin u ham ichki ishlar formasida talashayotgan ekan. Ha, salomlashdimda, hozir tomosha qildim. Mana bu uydan chiqqan joyda daraxtlarni oldida tomosha qilib turgandim. Mana u yerdan sudrab olib kelyapti-da, bitta olib qo'liga uchta bittasi bosib turdi, yugurib borib masjid degan avtomobildan ichki ishlar tasodifiy narvishni solyapti, sudrab yana qaytib olib borib ichki ishlarni ana kiradigan joyiga olib borib, mindirayotganda urgan u, urdi u. Nargiza mutman degandan keyin urdi bir ikki marta dubinkada. Mindirib olib ketdim. Men orqasidan borganmiz biz orqasidan. Oyoq yalang oyoq olib ana bizimizni ana Nargiza degandi. Keyin ichki ishlar ichkariga olib kirib ketgandan keyin to'g'ri dedi, er taraf soat 6-dami, 7-dami oyoq kiyim olib borib berganmiz. Boshqa keyin yana bir narsa, Oybekdan qarangda, men ana tergovda ular bunda degandan keyin prokuratura xodimiga men bu mana shu sizga gapirgan gapimni ichki ishlar endi shunaqa degandan keyin prokuratura xodimiga arz tashlaganman. Mana shunday qildi, shunday qildi deb yozib berganman. Mana arzim turibdi prokuror xodimida. Tushunarli. Akajon, siz bilan bo'lgan suhbatimiz yozib olindi. Bu ijtimoiy tarmoqqa qo'yiladi. E'tirozingiz yo'qmi? Mening e'tirozim yo'q aka, lekin haqiqatni chiqaring bo'ldi. Bu inson ham inson, sen bo'lib palajenada ekan. Xo'p. Keyin eshitib, keyin pokazanim o'zgartirganman. Bo'ldi, boshqa gapim yo'q. Mayli aka. Sog' bo'ling. Mana boya sizlarga ko'rsatganimizni aytuvdi, tergovchi buni chiqargan. Uchastkovoyni tasdiqlanmagan prokurorni anasi dedi. Mana hozir prokurorni o'zi chiqarib bergan qaror. Ha, uchastkovoyni Davlatov uchastkovoyni hech qanaqa aybi yo'q deb jinoyat ishini to'xtatish bo'yicha qarorini mana qo'limga berdi. Davlatov Umidni ishini. O'zi aslida Umid bo'ladi, Davlatov Umid hamma jinoyat qilgan, lekin uni ishini mana shuncha narsalarni ko'rdik. O'zlaringiz ham guvohi bo'lasizlar hali. Lekin bu odamni hech qanaqa aybi yo'q deb to'xtatib, mana hozir ularni ham topolmayapmiz. Aybi yo'q bo'lsa chiqib, bemalol aybim yo'q deb isbotlab bersa bo'lardi. Topolmadik. Hukumatga joyiga bordik, natijali ministrga bordik, bu yoqqa kelyapmiz. Do'stlik mahallasiga boryapmiz. Aybdorligi uchun ular umid bilan bizni yonimizga chiqa olmayapti. Gapira olmayapti ham. Ish paytida xizmat joyida yo'q bo'lib, boshqa joylarda u yoqdaman, bu yoqdaman, Gulistondaman deb aldab yuribdi. Qochib yuribdi. O'zini kirdikorlarini qasddan yashirish maqsadida o'zlari qochib yuribdi. Jinoiy ishni yopib tashab, faqat meni xo'jayinimga ayib to'nkash uchun bular bizi aybimiz yo'q deb, lekin hamma deladi ham, hamma joyda aybi borligi tasdiqlanib turibdi videolarda ham, lekin bular meni aybim yo'q deb tanish bilish qilib, ishini yopib, u yoqda bu yoqda qochib yuribdi. Kattalari ham bunga qo'shilgan. Borib so'rasak, bizga e'tibor bermayapti. Bor, u yoqda bu yoqda deyapti. Biz hozir sarson bo'lib, ertabdan beri mana yuribmiz ko'chama-ko'cha, lekin hech qaysini topolmayapmiz. Na ish joyidan topolmayapmiz, na uydan, na manzildan, hech qayerdan topolmayapmiz. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligidan, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasidan bizga amaliy yordam berishingizni iltimos va talab qilaman. Aziz yurtdoshlar, videolar shulardan iborat edi. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev bo'ldi. Ko'rishguncha xayr, o'zingizni ehtiyot qiling. Eslataman, qonun barchaga barobardir.